Eshitmang yo'qkan aka shunaqa. Ya bu sen mujga bozor bu say giben qo'ysan ekan, men say olamman. Qanaqa? So'qni. Demak bular endi. Kitob kirdig'imsam. Voy, senchadan kim qo'rqibdi do'stim ey? Kim avval? Bilmem ben işte olduğunu. Ama ne etken kelime deyman ben hemidan. Mendagi chiqchiq odam yo'q, ish prinsipdan ishlayman emasmi ben. Mana birsim kelmabdi. Ustammi yo'q. Ustam bo'lsang o'zangga mana ish kechikib kelsa tag'a. Haqqasan hamma uxla qilib kelmagan nima? Ustammi? Hay. O'tirib turaylar, voy sizlarga. Xotinlam, xotinlam, birdan kelsin. Ha ilohiy keldingmi? Ha, kelib oldim ustam kelganman. Kech qolding-ku. O'zlak kech qoldim mana men birinchi bo'lib keldim menga. Soat 8 ga 4 bo'ldi soat jeta. Navada? Ustam. Ya endi oqshom bolalar o'tirib qo'yib. O'sha yomon qattiq o'tirib qolishaymiz. Bir chog'da men tashlab qo'ydi sizlar qashlab bular. Yo'q. Buni deysan-da, ha. Birisi o'birlik chiqib kiray dedi. Ma'qul dedim, birisi telefon qo'lay dedi, ma'qul dedim. Hammasi ketibdi. Shuning bilanki hisob qilyapti, manqab berib hisob qilmasam pulim yetmay. Telefonim olib qoldi. Aytgandi soat qaramay. Mayna tursam mana og'inam, og'inam deb, shu ham og'inam bilan deb fitna cho'ziga esib bergan bir yoshini 4-5 ay jiq pisan gularni og'ilan deb. Buni o'tama olamiz-ku. Ma'qul ustam endi. Aytgan o'xshaydi aytdi. Voy, kech qolding. Ana hozircha o'sha oldi tayyorlik qilsak mayda kech qolib olgan ekan. Tayyorlik qilay sen. Hozir saykam, sayaka, alba. Ma'qul ustam, aytganman nimsa? Ha, Laz pomidor, savza, yong'oq, dunga. Bu shalar ekasmi? O ma'qul ustam lekin o'zlar kelib olmasaydi men Voy, men kech to'y ko'ynak qilarman. To'y ko'ynak? Ha. Nima bo'pti? Voy, ko'ynak taqdim kech to'yliklarga. Haqsizmi? Haqsiz, haqsiz. Ha, manga beryapsan. Sen oldin uydan uyga ket, angzang beray sanga. Ma'qul ustam, aytganmansan. Ha, mangmizmi? Ben to'xtab shabirim kiyib chiqay. Shogird qolsam menim Ey, namangda, to'xta. Sayna kelmaymi ustam? Voy, bak ayig'im topamadman, akilar bir kiyib turaychi ayig'ingni. Mas kelmaydi. Voy, mas keldi, hech kiyib turib, andam. Bo'la, bo'la, bo'la. Kiyimlar bilan ustam mas keldi. Ashtim babayda. Voy, voy, voy. Ha, mana, mana mangdim. Astagfirullah. Ha, mana, mana kiyib borman, to'xta. Hozir boraman. Qiziq bu, ma ustam bu. Men bir pay sapaychang bu. Ah! Akam kan nimaysan? Ha? Nimaysan kam? Ya, pomidor oladigan. Va pomidor deganlar sayvozir sotdi uka, pomidor bu yerda yo'q, uka miguchi bozori. Alasa dungan olay, dungani. Ya u dunga emas, tovuz uka bu. Dunga deganda sayvozir bo'lsa. Eshitmang yo'qkan aka shunaqa. Ya bu sen mujga bozor bu say giben qo'ysan ekan, men say olamman. Qanaqa? Amsa mopta. Hey, keldingmi? Ay, keldim ustam. Qara kelding sen. Mana keldim. Bu qana bilasan, Lozda, dunga, jiq, kirtsam shu kirdingmi? Ustam, og'aylar muchaqqa mevju sotay edi. Biram o'tirin dedi. Shart bolalar biram o'tirib o'zlar bergan pul. Uyda. Ne? Mayna qilsa emas, mayna qilsam nim degan.